Assalomu alaykum muhtaram muhlis. Rossiya Federatsiyasida o'qish niyatida yurgan yoshlarimizga Doston Shuhratovich kanali kelajak kompaniyasi Ros universitetini tavsiya qiladi. Ros universiteti orqali siz Rossiya va YMDHning top 1000 davlat universitetlariga o'qishga kirishingiz mumkin. Tanlovda adashmang. Sizning tanlovingiz, sizning kelajagingiz. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Sizlardan bir anaqam bor. Ana maşa ayol kecha men uyimni eshigini oldida arg'i oldida xushidan ketgan holda ko'rib qoldim. Musulmonchilik yuzasidan men bu qizni uyga olib keldim. Olib kirdim. Uyga kelgandan keyin o'ziga keldi. Behush yotgan ekan. Hech kimi yo'q, o'zi nogiron ekan. Ikkinchi guruhda invalid. Shunga keyin men islom blogerga telefon qilganimda qisqacha snyomka qilib tashavoringlar dedi. O'shunga mana hurmatli vatandoshlar, sizlardan iltimos. Islombek, sizdan ham katta iltimos, mana shu ayolga, qizga yordam berishingizni so'rayman. Juda qiyin ahvolda ekan, uy joyi yo'q, hech kimi yo'q. O'shunga bir yordam bersanglar. Alloh yo'lida. Mana hozir o'zini ham ana qilinglar. Mana men uyimga olib keldim. Mana hozir bu mening uyimda. Endi men ham musulmonchilik yuzasidan ko'zim ko'rgan narsani shundoq tashlab keta olmadim. Shu yuzasidan uyga olib kirdim. Mana shu qizga yordam berishingizni so'rab qolaman, iltimos qilib. Gapiring. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli mehribon aziz vatandoshlarim. Shu bilan Islom aka, avvalom sizga ham chiqqanman oldin. Unda sal yaxshi bo'lgandim, davolanib. Undan oldin bir Sirojiddin Media degan kanalga chiqqanimda u aka ham menga ko'p yordam qilganlar. Ulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Lekin men turmushga chiqqanim orada xo'jayinim menga qaraganda mana 5-chi oy, 5 oy bo'ldi. Qamalib qoldi. Qamalib qolgandan keyin yana yolg'iz qolib ketdim. Qiynalyapman. Yo'lda bu yo'lda 5-6 oydan beri qiynalib, yana ahvolim og'irlashib qoldi. Bunga hamma biladi, buni hokimiyat hech qanaqasiga yordam yo'q, prezidentimizdan ham. Hokimiyatlarga bordingizmi? Hokimiyatga ham bordim. Hech qanaqa yordam topmadi. Yordam yo'q. Adam endi boshqa insonga uylangani uchun uyga kirgizmaydi. Bir yil 7 oy oldin hokimiyatga yordam so'rab borganim uchun, men o'rganish uchun men adamni qabul qilmadim. O'shandan keyin mana ukam bor 93 ichki yo'q. Ichki yo'q uyaman, 14 yoshim bormar, shunga qaraydi, onaman, aktivitetda yuradi. Ularning imkoniyati yo'q menga, dori qarab, mana qarab, yuklab yurishga. Xullas, ikkinchi guruh nogironiman, orqamga yallig'lanishi millet, oyoqlarim shunaqa o'tirolaman bemalol, mana bunaqa stul-stullarda o'tirolmayman, yurishga qiynalaman, bukolmayman. Reumatizm, pulati, paroksepsiya, bedavo dardim ham bor. Tuzalmas. U bo'yicha o'zim poliklinikamda uchta turaman. Dorilarim tekin, lekin dorilarimni olishga ham mana borib imkoniyatim yo'q hozir. Ko'pincha men shu Qo'yliq dehqon bozorida qo'limdan kelgancha ehson sifatida, sadaqa sifatida kunimni ko'rib yuraman. Hamma taniydi meni, magazinchilarga kiraman. Qaysidir qidirib yotib yotib yashagan kunim ham bo'ldi. 365-im pensiyam bilan yuraman. Sog'lig'im kundan kunga yomon bo'lib bu qomino oyoqlarimni qo'limda shu hassamni ham sindirib qo'ygani bitta saxiyaki olib berdi, Alloh rozi bo'lsin. 10 ming bo'lsa ham, 5 ming bo'lsa ham shu ehson so'rab yuradigan odat chiqardim, chunki menga hokimiyatlarga qaraganda o'zimni o'zbek xalqim, saxiy xalqim yaxshi. Nima, o'zim oyog'im mana yurishi juda ham harakat qilaman. Bejoz o'tirolmayman, chunki uyshadi oyoqlarim titraydi. Uyat bo'lsa ham aytsam, sizlarga pampersda yurar ekan, hojatxonaga ham o'tirolmaydi. Bunaqa sharoiti ham yo'q hojatxonaga o'tirishga. Shunaqa men ham
musulmon bo'lganim uchun shu insonni uyga olib kirdim. Endi mani yordamim hozircha bunga shu. Shundan kunga olib ketdim, analizlarni topshirdim, hali analizim javobini olganim yo'q. Shu bedavo dardim orqali 46-45 kilo bo'lib qoldim. Oyoqlarim hech qanaqasiga bukilmaydi. Bunisi ham, bunisi ham. Yuring mundoq, yuringchi ozgina. Mana ahvol shu. Juda ahvoli og'ir. O'shanga musulmonlar, vatandoshlar, shu ayolga yordamingizni ayamasanglar. İmkoniyatlarga qarab. Mani xohishim shuki, shunchalik yurib qo'g'idoga shukr, arqam berilar deyman, bergan dardigam shukr. Qo'rqan uchi ertaga yotib qolsam, Xudoni saqlasin, menga qaraydigan hech kim yo'q. Allohdan tilayman, men yotib qolsam, menga o'zini o'zimga muhtoj qilmagin deyman. Aziz musulmon, aqlim, iltimos qo'lingizdan kelgancha yordam qilinglar. Ana turmushga chiqqanimda meni o'jaynim Alloh yanam yaqin qildi, namoz o'rgatdi. Alloh yanam ko'p tanidim. Allohimga bu yerdan shukrlar berdi menga. Suriyman Rabbimdan ham. Sizlardan ham shu qatorda sizlar ham menga yordam qilsanglar. Ajrini u dunyoda ham bu dunyoda ham bersin. Yetti jannatning eshigini ochib qo'ysin Allohim. Nima ikki niyat qilgan bo'lsanglar, niyatingizga yetib yuringlar ilohim. Qo'llardan kelgancha yordam qilsanglar, mana hamma qog'ozlarim ham bor. Shu Islom aka ham biladilar. Endi ko'chada qolib ketib, bir kun ikki kun qolib ketganim, mana Oq uy tomonga kelib qotdim. Endi shu yerda bir aka bor ekan, Salimboy degan aka bor ekan, shulardan yordam so'rayman. Eshigini tagida 3 kecha kunduz qolib ketdim mana. O'sha yerda opa topib uyga olib kirdilar meni. Mana o'zimni yaxshi bilmaganimda. Iltimos. Qo'llaringizdan kelgancha yordam qilinglar aziz yurtdoshlarim. Begona yurtda yurgan o'zbek xalqimni Allohim o'zi asrasin, har doim panohida. Eson-omon yurtimizga qaytib kelishni nasib qilsin. Oilalaringizni, farzandlaringizni yoniga inshaalloh. Amin. Nima ikki niyat qilgan bo'lsanglar, niyatingizga yetib yuringlar Allohim. Uzon baxtingizlar butun tanjoningizlar sog' bo'lib, nima ikki niyat qilgan bo'lsanglar, niyatingizga yetib yurib, dard nimaligini bilmasdan Alloh sizga bandasi bo'lib, arishtalari doim yoningizda bo'lib, qo'llab-quvvatlasin, jannatli bo'lib, hojona, hoji ota bo'lib, hamma insonlar baxtli bo'lib, ilohim, Allohimning nazarida qolmanglar inshaalloh. Amin. Shunaqa Islom aka qolganini yana aytdingiz kecha, 3-4 kundan keyin o'zim boraman dedingiz, kelganingizdan keyin yana o'zingiz bir snyomka qilarsiz. Mana ahvolim shu. Yurtdoshlar ko'ringlar, shunga qo'lingizdan kelguncha Alloh rizosi uchun yordam berishingizni so'rayman. Buni ham yashagisi keladi. Oy. Xullas. Nima deyman endi? Yig'lab chiqaman, chida olmasdan. Yordam qilishingizni so'rayman deyman shu ayolga. Kim qo'lidan qancha nima iltimos.